Yaxshi, родной im, золотой im, yaqinim. Bugun 4-mart, ertaga 15-mart, yakshanba. Родной im, золотой im, yaqinim. Ertaga kelinglar, akalar. Aylanib, narx-navolarni ko'rib ketardinglar. Narxlar ancha tashagan. Mana men oldingi отдых kuni 2025-yil Cobaltlarni 10 800 avtomat, 4-пояс avtomatlarni 10 800, 10 900, 11 mingga mana shunaqa обзор lar qildim. 2020-yil Gentralarni 8,5 mingga обзор qildim. Kelinglar, akalar, narxlar sekin tashlayapti, ko'rib, aylanib, bilib ketardinglar. Keyin oshnamga rul olaman, monitor olaman, чехол taqaman, yangi Evacor полик olaman deb yaxshi niyatlarda yurgan aka ukalarimdagi Sergeli moshina bozor narxlar zo'r, rech-pech. Endi Sergeli moshina bozori baribir arzon-da. Kelinglar, aylanib ko'rib ketardinglar. Joninglar sog' bo'lsin, xonadoninglarda yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Родной im, золотой im, yaqinim, martabanglar bundan ham ulug' bo'lsin. Yaxshi, akalarim.